Salom do'stlar, mana termotravertinimizning g'ishtli variantlari. Orqasi 3 cm penoplast bo'ladi, oldi 1 cm travertin qorishmasidan tayyorlangan loyimiz bo'ladi. Hop, mana sokli variantlari ham bor. Orqasiga podveska qotirilgan. Mana buni ko'rsatgan bir orqasiga beton qo'yiladi buni. Hop, mana 25 ga 50 cm devorga uriladigan termotravertinimiz ham bor. Mana esa 30 ga 60 ham bor. Buni ham orqasi xuddi 3 cm penoplast bo'ladi, ikkita podveskasi bo'ladi. Devorga qotiriladi. Betonmi, pishgan g'ishtmi joy tanlamaydi. Hop, mana yerda qora variantlarimiz ham bor. Buni ham xuddi shunaqa orqasi 3 cm penoplast, ikkita podveskasi bo'ladi.